Assalomu alaykum hammaga. Shavat Avto kanali obunachilari do'stlar, bugun 18 noyabr kungi reklamamiz do'stlar bozorda, mana Xorazm mashina bozori. Bozorda mashina yo'q, 2 dona mashina bor. Shuni bu egadan ekan, kilometr yurmasin deb tashlab ketgan ekan bozorga. Hozir shuni bir video qilib bering dedi. Mana kelib sizlarga ko'rsatibmiz. Do'stlar 2024 yil salondan olingan ekan. Oq svet, qora svetdan zerikkanlar uchun bo'ladi bu. Qora svetni minib, changini siyraverib zerikkan obunachilar uchun do'stlar zo'r variantda 2024 salondan olingan ekan. Hamma narsalari bor. Xullas shu yerdan skrinshot etib ko'rib o'qisangizlar ham bo'ladi. Bunda telefon nomeri. Telefon qilaverasizlar yana. Holati вообще zo'r. 1 gram mashina yuvilma, moyka ham aytilmagan, toza mashina. Bu nomer olingan, сразу metan qo'yilgan do'stlar, metan ham bor, lekin yurmagan. Endi laboylar ham qizadon xilisi. Yana holati вообще zo'r. To'g'ri shu yerga kelib turibdi buni avtomat korobka, lyuki bor, ABS. Hozir bir qator hammalarini ochib ko'rsataman. Mashina lekin вообще toza turibdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu bez magnitofon chiqqan, lekin ABS lyuki bor, avtomat korobka. Mana. Endi toza mashina bo'lgandan keyin ko'rsatib bersak tabilan. Ko'rishingiz mumkin. Mashina top toza bo'lib turibdi. 1 gram qirchilgan, miyatina degan narsalari yo'q. Kraskalari родной. Mana. Metan ham toza qo'yilgan. To'g'ri salondan olinganda metan qo'yilgan, shu bilan haydalmay turgan mashina. Holatlari вообще zo'r. Hozir metanni ko'rsatish uchun kigizini olib qo'yibmiz. Kigizini joyina qo'yib beramiz yana. Xullas, toza mashina do'stlar, kimga kerak bo'lsa 2024 yil Gentra oppoq svetda. Hozir motor qismini ham ko'rsatamiz yana. 1 gram mashina yuvilgan emas, shu olingani bilan yana ko'rishingiz mumkin. Olingani bilan durtda ekan bu. Oppoq svet olaman deganlar uchun narxini keladigan bo'lsak do'stlar, narxini egasi 195 million so'm aytib turibdi. 2024 195 million so'm metani bor. Ina nomer 99 960 77 11. Aloqaga chiqaverasizlar. Bunga do'stlar ikkilamchi etib ham beradi. O'zaro договор etib ham olsangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar bank etib, xohlasangizlar barter etib olsangizlar ham bo'ladi. Xullas, siz xohlagan uslubda kelishib olaverasizlar yana. Lekin haqiqatdan toza vazn toza deyish kerak do'stlar. Mashina haqiqatdan toza mashina ekan. Holati zo'r 2024 yil salondan olingan. Xullas, 1 gram aybi yo'q. Yana ko'rishingiz mumkin. Bemalol olib haydasangiz bo'ladi. Pastda nomerni yozib qo'yaman yana bir. Telefonlashishingiz mumkin do'stlar. Birdan like ni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Ko'pchilik videoni ko'radi ekanda, obuna bo'lmay ko'radi ekanda. Obuna bo'lib, like bosib qo'yamiz do'stlar. Hammaga omad, like bosish, videoni tarqatib tashlash esdan chiqmasin.